Assalomu alaykum. Bugun sizlar bilan varikosellik kasalligi, uning sabablari, belgilari, diagnostikasi va davolash usullari haqida gaplashib o'tamiz. Ko'p uchraydigan savol, ya'ni varikosellik kasalligi bu nima? Varikosellik bu urug' tizimchasidagi venalarning kengayishi bo'lib, kasallikning o'zi inson hayoti uchun xavf tug'dirmaydi va hech qanday diskomfort holatlariga sabab bo'lmaydi. Lekin uning oqibatida erkaklarda og'rimas dard, ya'ni bepushtlik kelib chiqishi mumkin. Varikoselli bilan aziyat chekadigan bemorlarning sperma suyuqligi tekshirib ko'rilganda, ularning 20-70% da spermatogenez jarayonining buzilganligi aniqlangan. Tibbiyotda spermogrammaga asoslanib varikosellining darajasini belgilaydigan ko'rsatkichlar ham bor. Varikoselli kam hollarda og'riq hissini chaqiradi. Jahon Sog'liqni saqlash tashkiloti statistikasi bo'yicha butun dunyo bo'yicha 15-17% erkaklar varikoselli kasalligi bilan duch kelishgan. Varikosellining uchrash shaxsiyati erkaklarning yoshiga va yashash sharoitiga ham bog'liq. Masalan, 14-15 yoshdagi o'smirlarda 19% gacha, harbiy xizmat chaqiruv paytlarida esa 5-7% yoshlarda aniqlanadi. O'zi tekshiruv o'tkazilganda 35% jinsiy balog'at yoshidagi erkaklarda varikoselli aniqlanadi. Ko'p hollarda chap urug' tizimchasi venalari kengayganligi aniqlanadi. Bu esa chap va o'ng tomondagi urug' tizimchasi venalarining anatomik farqlanishi bilan tushuntiriladi. O'ng tomonlama varikoselli 3-8% bemorlarda, ikki tomonlama varikoselli esa 2-12% bemorlarda uchraydi. Varikosellik kasalligi nimaligini bilib oldik. Endi esa varikosellik kasalligi nima olib keladi, ya'ni sabablari haqida gaplashib o'tamiz. Varikosellik kelib chiqishiga sabab vena qon tomirlarining klapanlar funksiyasi buzilishidir. Venoz klapanlar normada qonni ortga qaytishiga yo'l qo'ymaydi. Lekin kuchli jismoniy zo'riqish, vertikal holatda kuchli bosim tufayli qonni ortga oqishiga to'sqinlik qila olmay qoladi. Bu holat davom etaversa, vena qon tomirlari sekin-astalik bilan kengaya boshlaydi va venoz sigaralarining hajmi kattalashib qoladi. Zamonaviy ilmiy izlanishlar varikosellik kasalligining kelib chiqish sabablarini quyidagicha ta'riflaydi. Venoz qon tomirlari devoridagi biriktiruvchi to'qimaning yetishmasligi, urug' tizimchasidagi vena qon tomirlarining klapanlari rivojlanmasligi yoki sustligi, homila vaqtida pastki kavak venalarining yaxshi shakllanmasligi, buyrak venalaridagi bosimning oshishi hisobiga urug' tizimchasiga venoz qonning qayta oqishi natijasida klapanlar yetishmovchiligi kelib chiqadi va vena qon tomirlari kengayib qoladi. Qorin ichki bosim oshishi urug' tizimchasidagi venoz chigallarda qon turib qolishiga va ularning devori kengayishiga sabab bo'ladi. Masalan, ich qotganda, jismoniy mashqlar bilan zo'riqish, vertikal holatda turganda, kuchanish. Ikkilamchi simptomatik varikoselli sabablari boshqa bir a'zoda ketayotgan kasallik oqibatida kelib chiqadi. Masalan, buyrak, kichik cho'noq bo'shlig'i yoki qorin orti sohasida biror bir patologik holatlar bo'lganda, bunda urug' tizimchasi venalarida normal qon oqimi buzilishi kuzatiladi. Varikosellik kasalligining kelib chiqish sabablarini oddiy qilib aytadigan bo'lsak, ikki xil bo'ladi, ya'ni tug'ma va orttirilgan. Tug'ma deganda bu kasallik bilan tug'ilmaydi, ya'ni bu kasallikka, ya'ni varikosellik kasalligiga moyil bo'ladi. Orttirilgan bo'ladigan bo'lsa, bu jismoniy zo'riqishlar, og'ir yuk ko'tarish, vertikal holatda ko'p turish yoki ikkilamchi aytib o'tganimizdek, buyrak kasalliklari, kichik cho'noq bo'shlig'i kasalliklari, patologik o'zgarishlarda varikosellik kasalligi kelib chiqishi mumkin. Varikosellining quyidagi darajalari, ya'ni 4 ta darajasi farqlanadi. 0-daraja palpatsiya, ya'ni ushlab ko'rilganda varikoselli belgilari aniqlanmaydi. Vena tomirlarining kengayishi faqatgina instrumental tekshiruv o'tkazilganda, ya'ni UZI dopplerografiyada bilinadi. 1-daraja yotgan holatda kengaygan venalar aniqlanmaydi. Turgan holatda palpatsiya qilib ko'rilganda varikoselli belgilari seziladi. 2-daraja yotgan holatda ham, turgan holatda ham urug' tizimchasidagi venalar palpatsiya qilib ko'rilganda kengayganligi aniqlanadi. 3-daraja urug' tizimchasi va moyak venalari kengayganligini oddiy ko'z bilan ham ko'rinadi. Varikoselli belgilari. Varikosellining klinik belgilari uning darajasiga bog'liq holda namoyon bo'ladi. Masalan, 0 va 1-darajadagi varikosellida belgilar bo'lmaydi. Varikosellik kasalligi faqatgina profilaktik tekshiruvlarda aniqlanadi. 2-darajadagi varikosellida bemorlar moyak sohasida og'riqqa shikoyat qiladilar.
Bunda og'riq kuchi har xil ko'rinishda bo'ladi. Ayrim insonlarda yurganda diskomfort va og'riq hissini sezadilar. Ayrimlarda esa to'satdan paydo bo'ladigan nevrologik og'riqlar kabi namoyon bo'ladi. Moyak sohasida achishish va ko'p ter ajralishi mumkin. Varikotsella bilan kasallangan ko'pchilik bemorlar jinsiy hayotning susayganligiga shikoyat qiladilar. Fizik ko'ruvda urug' tuzumchasi venalarning kengayganligi va moyaklardan pastroqqa tushib turganligi ko'rsa bo'ladi. Ya'ni moyakning ikkala tomoni asimmetrik ko'rinishda bo'ladi. 3-darajadagi varikotsellada jismoniy harakat va og'riq paydo bo'lish bog'liqligi yo'qoladi. Og'riq doimiy xarakterga ega bo'ladi. Bemorni tinch turganda ham, uxlaganda ham og'riq bezovta qiladi. Tashqi ko'ruvda venöz chigallarning aniq kengayganligi aniqlanadi. Moyakning kattalashganligi va asimmetriyaning kuchayganligi seziladi. Varikotsella kasalligini tashxislash: anamnez yig'ish, ko'rik, palpatsiya qilish va eng kam 2 ta spermogramma ikkalasi orasi 7 kun va 3 haftadan oshiq bo'lmasligi kerak. Bu tekshiruvlar natijasiga ko'ra boshqa tekshiruvlar kerak bo'lishi mumkin. Bular dopplerografiya, UZI, sintigrafiya, venografiya kabilardan iborat bo'lib, lekin odatda ko'rik palpatsiya bilan yetarli bo'ladi. Lekin ko'rikka xalaqit beradigan holatlarda qo'shimcha usullardan foydalanish mumkin. Davolashda ko'rsatmalar: bepushtlik. Varikotsellani operatsiya qilishdan oldin bepushtlikka olib keluvchi boshqa sabab topilmasa, ayolining fertilligi norma ekanligini tekshirish kerak bo'ladi. Farzand ko'rish istagida bo'lgan oilalarning erkagida quyidagi holatlar bo'lsa, operatsiya qilish kerak. Birinchi, klinik varikotsella topilsa, ya'ni ko'rikda palpatsiyalansa. Ikkinchi, befarzand oila. Uchinchi, ayolining fertilligi ham norma bo'lsa. To'rtinchi, spermogrammada bir yoki bir nechta parametrlar o'zgargan bo'lsa. Soni, harakatchanligi, morfologiyasi. Varikotsella operatsiyasi agar spermogrammada o'zgarishlar bo'lmasa yoki subklinik varikotsella bo'lsa, qilinmaydi. Agar varikotsella bo'lsa-yu spermogrammasi normal bo'lsa, yilda bir martalik kuzatuvga olish kerak bo'ladi. Varikotsella ayniqsa ikkilamchi bepushtlikka sababchi bo'ladi. O'smirlik davrida varikotsella. Bu davrdagi varikotsellani davolashni muhim ko'rsatmasi zararlangan moyakning sherigiga nisbatan 2 ml kichik bo'lishi yoki 10% kichik bo'lishidir. Bundan tashqari, moyak jisligining yumshoqligi, spermogrammada o'zgarishlar, palpatsiyalanganda varikotsella aniqlanishi operatsiyaga ko'rsatma bo'lib xizmat qiladi. Davolashga keladigan bo'lsak, varikotsellani davolashdagi eng asosiy maqsad erkak kishining fertilligini saqlash va himoya qilishdir. Shuning uchun qo'llangan usul moyakning ish faoliyatini yaxshilaydigan va davoni asoratining eng kam bo'ladiganini tanlashdir. Bir necha davolash usullari bor. Bular ochiq operatsiyalar, laparoskopik va radiologik usullar. Ochiq operatsiya agar bir taraflama bo'lsa 30-60 minut, ikki taraflama bo'lsa 45-90 minut. Laparoskopik navbat bilan 45-60 minut, 60-90 minut. Radiologik esa 30-90 minut, 45-120 minut vaqt davom etadi. Asoratlari: gidrotsella, ya'ni vodyanka. 7-9% moyak atrofiga suyuqlik to'planishi. Moyaklar atrofiyasi, ya'ni moyaklarning kichrayib ketishi. Ya'ni yana bir asorati bu varikotsellaning qaytalanishi. Tanlangan usulga bog'liq ravishda 0-45% holatlardadir. Juda kam uchraydigan bo'lsa ham gematoma, jarohat infeksiyasi, allergiya, temperatura, anesteziya asoratlarini ham esdan chiqarmaslik kerak. Operatsiyadan keyingi davr. Davo usuli anesteziyaga bog'liq ravishda o'zgarishi mumkin bo'lsa ham, umuman bir kundan keyin kundalik hayoti tarzini boshlashi mumkin. Agar teri ostida qoladigan chok qo'yilmagan bo'lsa, 7-kunlari ipi olinadi. 14-15 kunlardan so'ng jinsiy aloqaga ruxsat beriladi. 1-1,5 oydan keyin o'ta og'ir bo'lmagan sport, jismoniy ishlarga ruxsat beriladi. Davo natijalari: 50-80% holatlarda spermogrammada ijobiy o'zgarishlar, 20-69% holatlarda homiladorlik kuzatiladi. Operatsiyadan keyin eng ko'p o'zgaradigan parametr bu spermaning harakatchanligidir. Agar operatsiya qilinmasa, varikotsella yanada og'irlashadi. Moyaklar kichrayadi, gormonal profilda buzilishlar, ya'ni asosan testosteron tushib ketadi. Urug' analizi yanada buziladi.
Butun dunyo sog'liqni saqlash tashkilotining ko'magi bilan olib borilgan tekshiruvda operatsiya qilingan erkaklarning juftlarida 60% homiladorlik kuzatilgan bo'lsa, bajarmaganlarida esa bu ko'rsatkich 10% ni tashkil qilgan. Do'stlar, bugun sizlar bilan varikosellik kasalligi haqida gaplashib o'tdik. Savol va takliflaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Bizdan uzoqlashmang, like bosishni unutmang va podkastlar ham esdan chiqmasin. Xayr, salomat bo'ling.